Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Kamina Dilshodbek. Do'stlar, haftaning chorshanba kuni, ya'ni 27 yanvar, hozir Qo'qon moshini bozoridamiz. Do'stlar, xudo xolos sizlarga qarang arzon sifatlarda ko'rsatishga harakat qilaman. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lganlar, obuna bo'lsalaring. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Kamina Dilshodbek. Do'stlar, mana haftaning chorshanba kuni, ya'ni 27-yanvar Qo'qon mashina bozoridamiz. Xolosi mana sizlarga Spark'ga va'da berganimdek, Spark'larni yaxshisini ko'rsatishga harakat qilaman. Xolosi arzonlardan varianti boridan. Yil 2019-yili. Mana mashinamiz holati, birinchi Spark'imiz, 8 diskalarimiz bor. Balon holatdan yaxshi, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. 2 mi 3 mi bu? 2 chipa desa, yaxshi. Nomeri? Ha, buni tushdi qolganlarni tushirmaymiz ama. Buni tushib qoldi nomeri. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasi tushirmaslikka harakat qilaman. Mana mashinamiz holatlari. Xo'p, mana do'stlar, gazimiz bor, zapaskamiz, kluchimiz, ya'ni mashinamiz komplekt, hamma yo'g'imiz bor. Yaxshi. Mana mashinamiz holatlari. Xo'p, salon holatiga keladigan bo'lsak do'stlar, oyna kutasimiz elektronik, ya'ni chexollarimiz yaxshi holatda, bo'ligimiz bo'lmagan. Mana mashinamiz ko'rinishi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Ikkinchi payt esa oyna kutasimiz elektronik, bo'ligimiz yo'q. Ya'ni yaltiroq qog'ozlarni tashirgan rol qismlarimiz, magnetofonlarimiz, barniklarimiz joyida. Yaxshi. 2019-chi. Aka, buni kraskalari qanaqa? 19, 2019. Betnosi bor, qolgan yeri radmi. Mana do'stlar, motor holati, gazimiz bor. Yaxshi. Aka, buni narxi qancha? Ya, probegini so'ramadik, probeg qancha yurgan? 56 ming yurgan. Narxi qancha aka buni? Buni 67 dan o'tib beraveramiz, variant batterga kelishamizmi aka? Bunun batteri gelişiyoruz. Bunda varyantı yok. Varyantı yok. Batteriye bakan hakkı maşına gibi batteri kılalımız. Bu mu işte batteri? Bu maşına gibi batteri kılalımız. Yaxşı maşını uzayan nomlarında dakime şiddet bir daha. Hatta kalır. Telefon numarası var abi. Bu oldu. Telefon numarası bir siz olsun. 98'lik 575 0025. Bana dostlar, 2019'unki Spark ve hemen ilgi abunatçılar bu ise. Benim rakamımızın maracatı kılıp, altı basıyla bölerdi. Yil 2018, navbatdagi Spark'imiz, mana mashinamiz holati yaxshi, yana 8 diskalarimiz, balon qismlari, yana 2-chi pajisi, mana mashinamiz ko'rinishi yaxshi. Xo'p, orqa qismlarini ko'rsataman do'stlar, ya'ni akalarimiz nomeri tushmasligiga harakat qilaman, xudo xolasa. Mana do'stlar, zapaskamiz bor, kluchimiz, damkratimiz, ya'ni mashinamizning hamma yo'g'i bor. Xudo xolasa, mashinada kamchilik yo'q. Yaxshi. Tom qutlu shoxlarimiz bor. Mana do'stlar, salon holati. Oyna kutasimiz elektronik, ya'ni zavodskiy chexollarimiz, bo'ligimiz yo'q, lekin ko'rik tashlangan. Yaxshi. Mana bu mashinamiz oldi ko'rinishi. Oyna kutasimiz do'stlar elektronik, bo'ligimiz bo'lmagan, ko'riklarimiz joyida. Rul qismimiz, magnetofon holatlari yaxshi. Buni oldin ochib ko'rsatib ketaman. Aka, buni ustini yurgani qancha? 80. 80 ming yurgani. Ey, Alloh ochirmabdi buni. 80 ming yurgan. Alloh ochilmayapti aka buni. Motor qismini bitta ko'rsatib ketaylik. Muzlab qolgan yo'qmi shu? Ha, bo'ldi. Mana do'stlar, mashinamizning motor holati yaxshi, endi yangi tipdagi motorlardan, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ya'ni bir oy qo'yishgan ekan mashinani, rosa changda turgan ekan. Ha, ya, qish kunida yuvib bo'lmaydi. Buni petno kraska rektopkasi bormi aka? Buni ham toza. Buni probegi qancha? 80. 80 ming yurgan. Buni narxi qancha aka? Buni 6630. Variant barteri bormi? Varianti ham bor-a? Aka, 3000 ni berib qolganini variant qilaveramizmi? Keraveramiz, kelishaveramiz. Mana do'stlar, kimga shunaqangani $3000 pul bor inson, Demir akamizga murojaat qilib, ya'ni yil 2018-yil, 80 ming yurgan.
Bu avtomobil kerak bo'lsa, bemalol akalarimizga murojaat qilib, sotib olsanglar bo'ladi. Yil 2017-yil, navbatdagi Spark'imiz, mana mashinamiz holati. Chakka diskalarimiz joyida, zavodski emas, balonlar almashgan, yana yumshoq balonimiz bor. Mana mashinamiz holatlari yaxshi. Salon holati buni orqa mamlari bor ekan. Hop, mana do'stlar, mashinamiz chiq salon holatiga keladigan bo'lsak, salon holatlari yaxshi, yana zavodski chexollarimiz, bo'lagimiz bo'lmagan, ko'riklarimiz joyida, oyna tutaymiz elektronik. Zapaskamiz bor ekan. Ya'ni bunday zapaskamiz bor, gaz balonlarimiz joyida, mashinamizda xolasi ham yo'q, yaxshi. 2017-yil bo'lsa. Ha, oldi ko'rinishi do'stlar, mashinamizni holatlari juda ham a'lo, o'ynab tursamiz elektronik rol qismlarimiz, baytafon holati. Oho, bu yog'i dehqonchilik xudo xolasi. Yaxshi. Aka, bu nuqta kraska qanaqa? Bitta qanotda bor, qolgan ikkita shu yerda petnochasi bor. Motori bunisi ham ochilmadi aka, yangi motordan. Xolos aka, bunisini narxi qancha? Buni 6,5 ming beradi. 6,5 ming o'tib beras probega? 100 ming yurgani. Buni ham variant barter kelib so'raymiz. Variantdan kelib so'raymiz. 2000 dollar pul bor deb telefon qilasizmi aka? 3000 ni bor. Yarim puli bor. Yarim puli bor. 3000 ni bor deb telefon qilasizmi aka? Qancha miqdorga beramiz? 2-3 oygacha beraveramiz. Yaxshi. Mana do'stlar, kimga shunaqangi 3000 dollar puli bor odam bemalol akamizga telefon qilib Qo'qonga beraveramiz. Qo'qon atrofiga kelishaveramiz. Yaxshi. Bunisi yili necha aka? Yil 2012-yil. Buni ham toza kraskasi yo'q. Bu ham ikkinchi xudo xolasa. Balon holatlari yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Akajastim, mana mashinamiz ko'rinishlari juda ham yaxshi. Tom qutisi soqlarimiz bor. Hop, buni oldidan ochsak kerak orqasini. Mana do'stlar, mashinamiz salon holati, oyna kutasam elektronik bo'ligimiz bor. Chexollarimiz yaxshi, yaxshi chexollardan qilingan. Mana oldi ko'rinishi. Oyna kutasimiz elektronik do'stlar. Rul qismlarimiz, ya'ni magnetofon holati, barnillarimiz bor. Yaxshi. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. Oho, mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz yaxshi, motor qismlari. Xudo xolasi, motorlarda rasxot yo'q ekan bunisi ham. Menga odam mazaq qilmaydi. Buni yurgani qancha? 60 ming. 2012-yil bo'lsa, buni kraskasi toza deb narx qanchaga? 56 dan o'tib berasiz. Xudo xolasi, 53-52 atrofida ish bitadimi? Kelishaveramiz, xudo xolasi. Bo'ldi gap. Ismingiz nima aka? Mana do'stlar, kimga shunaqangi, ya'ni Matislar turidan bor, mana Abdastakiga telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni 2019, 18, 17, 12-yil Sparklardan bor, bemalol telefon qilib, murojaat qilib sotib olsanglar bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz do'stlar, yil 2019-yil. Mana mashinamiz holati yaxshi, ya'ni 8 diskalarimiz qo'yilgan, 4 ta 8 diskamiz bor. Mana do'stlar, balon holati keladigan bo'lsak, balon holatlari yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi, mashinamiz. Mana mashinamiz oqqa ko'rinishdi. Bu yerda ozgina petnochamiz bor ekan. Yaxshi, mashinamiz. Selamat ko'rsatib ketaman. Assalomu alaykum. Gazimiz bor, zapaskamiz ham bor ekan, aka, xudo xolasi. Zapaskamiz, klichimiz, hamyog'imiz bor. Yaxshi. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz 2003 aka bu. 2. Ikkinchi podisi. Xoq yo'qmi buni? Oynib tursamiz elektronik, bo'ligimiz yo'q, ko'riklarimiz joyida. Rol qismimiz buni yurgani qancha 2009 da? 43 ming. 43 ming yurgan, hali olib qo'yib bo'lsin. Mexanik korobka, osha oldimizni ochib bitta ko'rsatib beraman. Yaxshi. 43 ming. Mana do'stlar, mashinamiz motor qismlari keladigan bo'lsa, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Gazimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi. Ha, bahan bo'y.
Aka, buni petni kraskalik topkasi bormi? Kraskasi yo'q. Mashinamiz toza. Yurganini ko'rdik. Buning narxi qanchaga? 7000 deyapsiz. 7000 deyapsiz. O'tib beramiz, ham bor. Variant batirgan kelishaveramizmi? Yo'q, variant emas, narxqa. Narxqa sotamiz. Xo'p, 6.5 atrofida sotib olaveramizmi? Xo'p, kelishaveramiz. Mashina o'z nomingizda, takmir chetda bitadi, xo'p, xolos. Telefon nomeringizni bersiz, olib qo'yaman, aka. 91lik 202 202 27 27 22 22 Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni kraska tegmagan, Demir akamizga murojaat qilib, sotib olsalar bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz do'stlar, yili 2010-yil. Mana mashinamiz holati, ya'ni mashinamiz muzlab qolgan. Balon holatlari do'stlar, yaxshi, to'rtta yumshoq balonimiz bor, sakrediskalari qo'yilgan. Ya'ni to'liq shoqlarimiz bor. Orqasini ochib yuborsak, muzlamagan bo'lsa. Yo'qdir xolos. Mana do'stlar, gazimiz bor, kluchimiz, damkratimiz, ya'ni mashinamiz ham yo'q bor, xudo xolosda kamchilik yo'q. Yaxshi, mana mashinamiz holati. Saloh 2 maka bu. 2-chi valisi. Mana do'stlar, saloh holati kelgan. Oyna kutasimiz elektronik, chexollarimiz yaxshi holatda, bo'lagimiz bo'lmagan, ko'rigimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi. Mana mashinamiz oldi ko'rish o'rtoqlar, mashinamiz muzlab qopti, yana oldi qismlar yaxshi, baytaqol qismi. Probegimiz 193 ming yurgan, barnilarimiz bor. Mashinamiz gazini ko'rsatdim. Ko'rish. Yaxshi. Aka, buni petno kraska rektokasi bormi? Kapotda kraska bor, qolgan yeri toza. Mana do'stlar, mashinamiz holati yaxshi. Matlarimiz qator qismi. Aka, xudo xolasa mashinada rasxot yo'q a? Yo'q, yaxshi. Yo'q, mana bitta ishamaydi ekanmi buni? Aka, buni narxi qancha buni? 5000 deyapti. 5000 deyapsiz. Buni variant batirgan kelishaveramizmi aka? 3000 ni berib qolganini variant qilaveramizmi aka? Qayerda mashinasi? Qonni mashinasi. 3000 ga bir qolganini 2-3 oy to'rogacha kelishaveramiz. Xudo xolosi yaxshi. Mashina o'z nomingizda, telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman aka. 90lik 570 51 55. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, ya'ni 3000 dollar puli bor inson bemalol telefon qilib sotib olsalar bo'ladi. Do'stlar, navbatdagi Sparkimiz yil 2011-yil. Mana mashinamiz holati yaxshi. Balon holatlari, to'rtta yumshoq balonimiz bor. Mana mashinamiz orqa ko'rinishi, ya'ni orqa qism zadnik kameramiz ham joyida turibdi. Ya'ni orqa qismni ochamaymiz, chunki masofa yaqin, bir-biriga tegib qolishi mumkin. Do'stlar, salon holati keladigan bo'lsak, salon holatlari, o'n ikkita sand elektronik bo'lagimiz yo'q, lekin ko'vriklarimiz tashlangan. Yaxshi. Mana mashinamizni oldi ko'rinishi do'stlar. Mashinamiz avtomat korobka do'stlar. Mana avtomat so'raganlar, obunachilar ham bor edi. Xudo xolosa, uni ko'tarsamiz elektronik rul qismlarimiz, ya'ni avtomat korobka, baytaqol qismi. Mana oldi ko'rinishi. Yaxshi, mashinamiz qoladi. Avtomat bilaman degan obunachilar bor edi. Spark avtomatini ko'rsating deganlaringiz talablarga binoan, yana avtomat korobka. Mana motor holati do'stlar. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, motor qismi. Aka, buni kraskasi bormi? Petno? Kapotini yarimi bilan. Aha. Qolgan yer radno ya. Buni probegi qancha yurgan buni? 211 ming yurgan. Buni narxi qancha aka? Narxi 5300dan tushib. Variant batareya kelishamizmi? Yo'q. Narxi sotamiz. Telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman aka. 99lik 039 57 50 ga. Mana do'stlar, kimga shu avtomat Spark bilaman degan obunachilar bo'lsa, bemalol mana shu nomerlarga murojaat qilib sotib olsalar bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz, ya'ni yil 2012-yil, ya'ni qizilidan chiqib turgan qo'qon mashina bozoriga do'stlar, ya'ni ayollar bilaman deganlar bo'lsa, ya'ni mashinamiz avtomat korobka, balon holatlari yaxshi, ya'ni to'rtta balonimiz yumshoq balonimiz joyida. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi, do'stlar, zadnik kameralarimiz ham bor. Mashinamiz tegmaydimikan? Yo'q, tegmaydi.
Maşinamız benzinde, xudo xolasa. Zapaskalarımız bo'lsa kerak yo'q. Zapaskamız, kuluchimiz, hamayog'imiz bor ekan. Xudo xolasa maşinada kamchilik yo'q bo'lsa kerak. Xo'p, mana do'stlar, salon holati keladigan bo'lsa, oyna ko'tarishamiz elektronik. Ko'ligimiz yo'q, ko'riga tashlangan. Chixollarimiz yaxshi holatda, ya'ni mana qangi chiroqli qilib chixollarimiz bor. Xo'p, mana do'stlar, mashinamizni oldik, oyna ko'tarishamiz elektronik. Aha, mana avtomat korovka, avtomat so'raganlar ham bor-da, ya'ni ayol kishi avtomat minaman deydiganlar bo'lsa. Mashinamiz holati judayam yaxshi. Aka, bunisini yurgani qancha ekan? 136 ming yurgan. Mana do'stlar, ayollar yo opalar yo singillar bo'lsa, ya'ni qizillardan minaman degan ovlatchilar bo'lsa, akkumulyatorlarimiz motor holati yaxshi. Aka, bu narx qancha bunisini? Buni 56 tushib beraman. 56 ga tushib beraman. Buni variant batareya kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Aka, 3000 ni berib qolgan variant qilaversinmi? Kelishasizmi? Yaxshi. Mana do'stlar, 3000 dollarini berib, bemalol qolganini 5-6 oy ichida qilib bersanglar bo'ladi. Aka, telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman. Telefon nomeringizni. 91lik 286 55 50 ga. Mana do'stlar, mashinamiz holati. Bir qo'l salondan o'zi olgan. Yaxshi, bir qo'l mingan. Do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, akamizga bemalol murojaat qilib kelishib sotib olsanglar bo'ladi. Do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2015-yil. Mana mashinamiz holati. Balon holatlari yaxshi, yana chakka diskalarimiz bor, yana to'rt yumshoq balonimiz bor. Mana mashinamiz. Aka, bu 2003mi bu? Birinchi pozitsiya. Birda ham shoq bo'lganmi? Qilingan tashqasi. Birda 3 qilingan. Yaxshi. Gazimiz bor, xorij zapaskalarimiz ham bor aka. Zapaskamiz hali tushmagan. Yaxshi. Mashinamizda. Aka, mashinada petna kraska rektopka. Mashinamiz top-toza, xudo xolasa. Mana do'stlar, salon holati keladigan bo'lsak, birinchisini 3 qilingan ekan, poligimiz bor. Qo'llarimiz yaxshi holatda, yana salafonlar tutib qo'yishibdi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi o'rtoqlar. Mashinamiz holati juda ham yaxshi, rul qismimizga chixollar taqilgan. Avto sistemalar. Mana mashinamiz ko'rinishi. Gazimiz bor, xudo xolasa. Nuqta ko'rsatib ketaman. Aka, buni yurgani qancha? 88 ming. Akkumulyatorlarimiz do'stlar, motor holati, gazimiz bor, mashinamiz ko'rinishi. Aka, buni narx qancha? 6000 o'tib berasa, 5.5 atrofida ish bitadimi aka? Bitadi, variant bartelga naqdga sotamiz. Qayerda mashinasi? Bog'dodda mashinasi. Telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman aka. 90lik 361 87 70 70. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Bog'doddan Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib sotib olsanglar bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz do'stlar 2013-yil. Mashinamiz holati yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Mana tovuqli shoqlarimiz bor. Balon holatlari ozgina eskirib qolgan, ya'ni olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol olib almashtirib minsanglar bo'ladi. Mana mashinamiz ko'rinishi yaxshi. Orqamiz ochilsa kerak. Orqamiz ko'rish, gazimiz bor, kolonkalarimiz joyida, zapaskamiz bor. Aka, bu Euro nimada chiqqanmi? O'zingiz yopishtirgansizmi buni? Qaysini? Exit variantimi? Ha, o'zingiz yopishtirgansiz. Mana do'stlar, salon holati kelyapti. Salon holati, chexollarimiz yaxshi, poligimiz yo'q, ko'riklarimiz joyida. Oyna ko'tarishamiz elektronik. Aka, 2mi bu? 3 a. 3-chi pozitsiya minaman deydigan obunachilar bo'lsa, mana mashinamiz salon holati, oyna ko'taklarimiz elektronik, rul qismimiz, avto sistemalar, barnilarimiz joyida. Yaxshi. Aka, buni yurgani qancha ekan bunisini? Endi mas tushib ketdi uni. 200 ming. Petno kraska rektopka. Bora kraskasi. Nech foiz kraska bor? 10% kraska bo'lgan. Yaxshi do'stlar, akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Mana mashinamiz ko'rinishi. Mashinani ko'tarib qo'yamiz endi.
Ha, akı motorlarda rasxot yo'q vaqtda xolasa, menga odam mazaqi minadi. Akı bunun narxi qancha aka buni? 5000 ozgina kam bor. Ko'ryapman atrofda ish bitadimi aka? Ko'ryapman. Ozgina qo'shamiz-da 4500 yo'q to'xos. Qayerda mashinasi aka? Qo'qondagi variant batariyaga kelishoramiz aka. Variant. Narxiga sotamiz xudo xolis. Telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman aka. 99'lik 012 32 37 70 ha. Mana do'stlar, kim shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib, kelishib sotib olsangiz bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz do'stlar, yil 2011-yil. Mashinamiz holatlari yaxshi. To'rt tuyumcha balonimiz bor. Mashinamiz yaxshi ko'rinish. Aka, bu 2 mi bu? 2 ya bu. Kechib qaytsa, avtomat korobka. Yaxshi avtomat korobka so'ragan obunachilar bor edi. Kakras avtomatlarni Buxorosda ko'rsatishga harakat qilaman. Oyna ko'tarsam elektronik bo'lagimiz yo'q, ko'ringlarimiz bor. Chig'il holat yaxshi. Mashinamiz ko'rinishi. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi. Oyna ko'tarsam elektronik, rol holatimiz yaxshi, yumshoq chig'illar qo'yilgan. Ya'ni avtomat korobka bandlarimiz bor, audio sistemalar shu. Avtomat bilanman deydigan obunachilar bor edi. Xo'p, mana do'stlar, motor holati kelyapti. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, motor holati, gazimiz bor. Mana mashinamiz orqa ko'rinishi yaxshi. Lekin motorlarda rasxot yo'q xudo xolasa. Buni petno kraska rektopkasi 20% kraska qo'yib yurgani qancha? 250 000. Bu narx qanchaga? 4,5 minge variant batteriyen kere soramız mı? 2000 dolar bir adam telefon kısım mı? 6 aga variant kabir aramız. Yaxşı. Bununki yılın yılı neçe? 11. Navbatdagi Sparkimiz dostlar. Yılı 2011 yıl. Yani mashinamiz holati. Az mazbet noyumuz var eken. Bitti. Motor holati verdiğimiz gazımız var. Motor kısmı. Akkumulatorlarımız yaxşı holatda. Yani mashinamiz görmüş. Yaxşı. Balon holatlari, mana mashinamiz ko'rinishi. Orqa ko'rinishlar. Bu birinchi podisi bo'lsa kerak, ha, birinchi podisi, chunki birinchi podisi bo'lishi, poligimiz yo'q, ko'rigimiz bor ekan. Mana kalpellarimiz bilan. Salon holati yaxshi, chiqullarimiz yaxshi holatda. Mana oldi ko'rinishi. Mana do'stlar, oyna ko'tarishlarimiz elektronik rul qismimiz, audio sistemalar barnelarimiz, mexanika korobka holat yaxshi. Aka, bu birmi bu? Bir. Bunda kraskalari qanaqa buni? 20% kraska bor. Buni yurgani qancha bunisini? 300 ming. Buni narxi qancha? 4,5 ming. 4,5 ming. Turli atrofida ish bitadimi? Bitaveradi. Variantga kelishamizmi? 1,5 ming dollar pul bo'lsa telefon qilsinmi? 1000 dollar pul bo'lsa telefon qilaversin. Yaxshi. Do'stlar, kimga shunaqangi Spark avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni 1000 dollar naqd puli bor inson telefon qilib kelishib sotib olsalar bo'ladi. Navbatdagi Sparkimiz yil 2013-yil. Mashinamiz holatlari yaxshi. Petnolarimiz bor ozmoz, balon holati yaxshi, 8 diskalarimiz bor. Mana mashinamiz orqa holati. Yaxshi. Mana orqamizni ko'rsatgichil gazimiz bor, xudo xolisa. Zapaskamiz ko'rindi, zapaskamiz kuluchimiz ham bor ekan. Yaxshi, mana mashinamiz holatlari. Ozgina bo'lgan petnoyimiz bor. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz salon holati keladigan bo'lsak, oyna ko'tarishlarimiz rushnok, poligimiz yo'q, ko'riklarimiz bor, salon holati yaxshi, chexullarimiz yaxshi holatda. Bu ham birinchi pozitsiya. Mana do'stlar, oldi ko'rinishi, rul qismlarimiz, maydavon holati, mexanik korobka. Bitta ko'rsatib ketamiz, bu xolisa oldi qismi. Yaxshi. Mana do'stlar, yangi chiqqan motorlardan, ya'ni 2013-yil bo'lsa, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Mana mashinamiz ko'rinishi. Gazimiz bor. Aka, bunisini yurgani qancha ekan?
Bunu yurgani qancha buni? 280. 280 ming petno kraska. 10% bor. 10% kraska bor. Buni narx qancha ekan buni? 4800 Buni ham variantda kelishaveramiz, xato xolos. Yaxshi, 1000 dollar pul bo'ladi, telefon qilsak bo'lar. Qizil. Buni yili nechchi? Qizilni qo'ymang, qizil. Qo'ymaydingmi? Xarisho. Bunisini kelishaveramiz. Qizilni qizil. Bu adda nima bu? Bu ham sizga qarashlimi? 2011-yil. Sparkimiz holat yaxshi. Balon holatlari. Avtoulov aka. Mashta o'tib turasiz aka. Mashinamiz orqa ko'rinishlar yaxshi. O'zi 1-2 qilingan a? 3. Ha, 3 qilingan. E, malades. Mashinamiz holatlari juda ham yaxshi. Motor qismi ochiq bo'lsa do'stlar, motor holati keladigan bo'lsa gazimiz bor, akkumulyator motor holati, akkumulyatorlarimiz yangi qo'yilgan. Tamoqlarimiz bo'ldi. Mana do'stlar, salon holatda keladigan bo'lsak, 1-3 qilingan ekan, oyna ko'tarsamiz elektronik rul qismlari, audio sistemalar, barnilarimiz joyida. Mashinamizda gazimiz bor, xudo xolisa. Mashinada kamchilik yo'q, xudo xolisa. Aka, kraskalari qanaqa buni? 10% kraska, yurgani? 240 ming. Buni narxi qancha? 4.5 ming. Biz buni ham variantga kelishaveramiz. 5 ta spark bor, xudo xolisa. 1000 dollar pul bo'ladi, telefon qilsa bo'ladi, 6 oygacha variantga beraveramiz. Telefon nomeringizni bersangiz, yozib qo'yaman. 93 988 56 77. Ismingiz nima? Qoilbek. Qolbek aka, mana do'stlar, kimga shunaqangi 1000 dollar puli bor inson, ya'ni Spark olaman degan obunachilar bo'lsa, ya'ni 6 oyga variantga ham berishar ekan. Demak, shu nomerlarga murojaat qilib, telefon qilib bog'lasanglar bo'ladi.